Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки, мы купим себе шмотки, мы купим себе тапки, мы открываем. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Sizlar bilan foydali daromad kanali. Kanalda yangi bo'lsangiz, meni qo'llab yuborish uchun podpiska va like tugmasini bosishlaringizni iltimos qilardim. Men bu kanalni yangi ochdim, o'sha uchun poddeshka qilib turasizlar degan umiddaman. Bugun sizlar bilan Golden Mines saytidan o'sha pul ishlash haqida o'rgatgan edim va 1-2 marta pul chiqazgan edim. Bugungi videorolik o'sha Golden Mines saytidan bugun pul chiqazib ko'ramiz sizlar bilan. Qani ketdik. Birinchi bo'lib sal kichikroq qilib olamiz uni. Mana do'stlar, programmamiz. Shu saytimizga kiramiz. Mana ko'rib turganingizda kiribdi. Registratsiyadan o'tish oson, men o'rgatganman videolarimda. Shuning o'z hisobimga kiraman. A captcha tesh kerak ekan. Captcha teramiz. Va davom eting tugmasini bosamiz. Mana ko'rib turganingizdek menda chiqazib olish uchun mana 7615 ta tangacha moneta bor va 44666 ta o'sha gnomda sotib olish uchun mana u yerda ko'rib turganingizdek gnomchalarim mana chaqaloq deb qo'yibdi. 83 ta talabadan 24 ta va mutaxassisdan 10 ta va mana tajribalidan 5 ta sotib olganman. Mana prodan ham bitta sotib olsam juda ham zo'r bo'lardi. Kelinglar, mana birinchi bo'lib sizlar bilan mana shu yerga bosamiz. Xo'sh. Ko'rib turganingizdek, bu yerda mana kundalik bonus degan joy bor. Bu yerda biz har savatda yo, har kuni 24 soatda bir marta bonus olishingiz mumkin. Bonusni ol tugmasini bosasiz va mana bizga 80 ta oltin tanga berdi. Bo'ldi. Xo'sh, biz hozir gnom ishlagan gnomlarimizni tangalarni yig'ib olamiz. Buning uchun mana minalar bo'limiga tashlab beramiz. Minalar. Va bu yerda ko'rib turibsizlar, mana birinchi sana 15 ming ta, 44 ming ta. Bularni olish uchun mana 11 ga ko'chiring tugmasini bosamiz va bu yerdan mana rudani qayta ishlash degan tugma bor. Ko'rib turganingizdek, o'sha tugmani bosamiz. Va bu yerda pastroq qo'chamiz, mana hamma narsani qayta ishlangan, sotamiz mana. Ko'rib turganingizdek, mana 2859 ta gnomcha sotib olishga berdi va 1255 ta o'sha chiqazib olish balansimizga o'tadi. Zo'r. Ko'rib turingiz endi. Shotimda qancha bor? 47000 bo'ldi va chiqazib olish 850000 ta bo'ldi. Qo'ying sizlar bilan endi pul chiqazib ko'ramiz. Buning uchun mana olib tashlash uchun deganga bosamiz ana. Xo'sh, bosamiz. Xo'sh, mana ko'rib turganingizdek kartaga chiqazish 15 ming moneta, bu ketakda 150 rubl bo'ladi. Mana Kiwiga ko'rib turibsizlar 10500 100 rubldan ziyodroq. Mana Payerga 5000 ta minimal kasa. Xo'sh. Bu yerda ko'rib turgan bo'lsangiz, mana pul chiqazib olganman bundan 3-4 marta, mana ko'rib turibsizlar. Bir marta mana 62 rubl Payerimga mana to'lov muvaffaqiyatli yakunlandi degan. Keyin ko'rib turibsizlar 50 rubl, keyin 50 rubl, 17 rubl yana pul chiqazmoqchiman. Buning uchun shotimga ko'ramiz. 8690 yozamiz bu yerda. Osh 8690 va payer kashlogimni yozaman men. Keyingisi. Buyurtma qabul qil tugmasini bosamiz. To'lov qayta ishlash uchun muvaffaqiyatli yakunlandi. Ko'rib turganingizdek, mana pasroq o'tchamiz, mana ko'rib turganingizdek 86 rubl 90 kopeyka bu payerimizga o'tish uchun zayavka berildi. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu yerda mana ketdi.
24 mesela 48 saat mi? 48 saat orkali tölü şülü yüzüge ötedi degen aşı 48 saatten keyin tölü hamyonumuzga gelip düşedi. Nasıl bölse pul gelip düşgeni ham videoları orkalıp göse tamam. Kanalda yangi bölseniz podpiske ve konuşçuk düğmesini basıp yeni videolarımı kusup olayın. Men çıkazıgıdan videolar hamısı şonşlu ve pul tölü aydı. Hayır, sağ olun.